Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ta'ziya, joriy yil 10-mart kuni 85 yoshni qarshi olgan O'zbek milliy akademik drama teatrining taniqli aktrisasi, teatr va kino san'atining o'xshashi topilmas ijodkori, O'zbekiston xalq artisti To'ti Yusupova bugun yorug' olamni tark etdi. O'zbekiston xalq artisti To'ti Yusupova og'ir xastalik oqibatida vafot etdi. Bu haqida taniqli teleboshlovchi Tolibjon Isroilov ma'lum qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.